بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haq subhanahu va taologa hamd sanolar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salot va salomlar bo'lsin. Bugun mana bir qancha muddat tanaffusdan keyin yana ko'rishib suhbatlashish baxtiga musharraf bo'lib turibmiz. Haq subhanahu va taolo bu suhbatimizdan dunyo va oxiratimiz uchun manfaatli natijalar ato qilsin. Xato nuqsonlarga tushib qolishimizdan o'zi muhofaza qilsin. Botilga qarshi turishimizni, haqqa yordamchi bo'lishimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Mavzuni ya'ni ikki xil standart ma'nosida ochdim, ya'ni ikki xil standartlik to'g'risidagi bir suhbatni qilmoqchiman. Ikki xil standart o'zi nima? Ikki xil standart bu insonlarning shaxsiy mezonlarini Alloh subhanahu va taoloning haqiqiy mezoniga muqobil qo'yishlariga aytiladi aslida. Ya'ni inson o'zining shaxsiy tushunchasi, dunyo qarashi, hayot tarzi, ilmiy asosiga, ma'naviyatiga ko'ra bir mezon qo'yib oladida, keyin shu mezonga tushgan asoslarni haq deydi. O'sha o'zining shaxsiy mezonlariga tushmagan asoslarni hech qachon qabul qilmaydi. Botil, to'g'ri emas deb turaveradi. Vaholanki o'sha birinchi qo'ygan mezoniga muvofiq boshqa hodisalar ham o'sha mezonga ko'ra tushsa-da. Bu ta'riflarda juda ko'p ta'riflar bor, lekin buni men alohida ta'kidlaganim, bo'layotgan hodisalarimiz, bo'layotgan bizni o'zbek zabon musulmonlarimiz doirasida bo'layotgan ishlarda ko'zimiz ko'rib turgan, bilib turgan hodisalardan misol qilib keltiraman. Misol uchun deylik, ijtimoiy tarmoqlarda ulamolarimizni, imomlarimizni, peshvolarimizni ba'zi odamlar tanqid qilsa, ya'ni qo'shtirno ichida tanqid qilsa, biz aytardikki, yo'q, bu tanqid qilishlik uchun ulamolarni saviyasida bo'lish kerak, yoki ulamolarga yetarli darajada xizmat qilgan bo'lish kerak, ya'ni shu biz tanqid qilmoqchi bo'lgan odamlarimiz qilgan xizmat doirasidagi insonlar bo'lishimiz kerak, samimiy bo'lishimiz kerak degan mavzularda islom shiorlarini himoya qilsak, bizga nima deyishardi? Hazrati Umarga qarshi bir ayol chiqib, Umar, noto'g'ri gapirding, mahr haqida u gap noto'g'ri, mahrni chegaralashga haqqing yo'q, Alloh chegaralamagan degan tanqidni yo'naltirganku, Umar o'sha xotin to'g'ri gapirdi degan, unga qarshi yurmagan-ku degan standartni bizga qo'yishardi. Mana standart, birinchi standart, ya'ni buni qo'yayotgan odamlarning birinchi standarti, birinchi yuzi ya'ni. Oradan vaqtlar o'tdi, muhlatlar o'tdi, muddatlar o'tdi. Bizni oramizda ham o'zlariga figura maqomini berib, ko'pchilik gapirib yurgan mavzularni biroz provokatsion ruhda gapirib, ommalashtirib, umumiy odamlarning ommasini o'zining fikriga jalb qilib gapirib, o'zidan qahramon yasagan va butun boshli o'zbek musulmonlarining nomidan faqat men mazlumlar tarafidaman degan da'voni qilayotgan odamni qilayotgan ishini shar'iy nuqtai nazardan noto'g'ri ekanligini ilmiy asosda isbotladik. Nima deyishdi haligi standartdagilar? Nima qilsam bu odamni tanqid qilyapsan deyishdi. Xo'sh,
imomlarni, olimlarni tanqid qilganinglarda nimaga bularni tanqid qilyapsan deganimizda bizga Hazrati Umarni tanqid qilgan ayolni misolini keltirgan edinglar. Biz ham endi tanqid qilganimizda nima uchun sizlar bu tanqidni ko'tara olmayapsizlar? Ikkinchi standart bu. Bu odamlarning ikkinchi yuzi. Yana bularning uchinchi, to'rtinchi yuzlari ham bor. Ular imomlarimizni tanqid qilayotgan paytida imomlarga nisbatan eng og'ir haqoratlarni ishlatishardi. Saroy mullasi, dinsiz idora, pampers, yalab yuradi, chiqqan joyiga tiqib yoraman degan eng xunuk, iflos, fahsh gaplar bilan imomlarimizni haqorat qilishardi. Bu imom tulki, bu imom tulki bashara qilib haqorat qilishardi. Biz shularga bu noto'g'ri gap desak, Hazrati Umarni misol qilishardi. Standartni ko'ryapsizmi? Endi men xossatan hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan va yana qayta aytaman, ming afsuslar bo'lsinki, qilgan taxminlarim to'g'ri chiqayotgan mavzu. Fazliddin Parpiyev to'g'risidagi mavzu to'g'risida gapirdim. Fazliddinni hurmat bilan gapirdim. Hurmatini joyiga qo'yib gapirdim. Shaxsiga nisbatan hech qanday muammoim yo'q. U bilan ko'rishib gaplashmaganman. Shaxsiy muomala, shaxsiy oldi berdim yo'q. Lekin qilayotgan ishi mashvaratdan uzoq gap. Bu odamning shu holda, shu zayilda davom etsa, buning ishining davomida bunga islom dushmanlari xaridor bo'ladi. Islom dushmanlari bunga xaridor bo'lib, buning qilayotgan ishidan foydalanadi degan ma'noda ilmiy asosda, shar'iy nuqtai nazardan asoslarimni gapirdim. Xo'p turib, xo'p yotishyapti. Sakrab tashlashyapti. Nima? Nimaga endi tanqid qilyapti deyapti. Tanqid qilishga nima sizlarni haqqinglar bor-da, biz ilmiy asosda tanqid qilishlikka haqqimiz yo'qmi? Mana chifta standart, ikki xil standartlik. Orqadan turib hech kim borib ushlab to'tta mahkama guvohlar oldida isbot talab qilishlik mas'uliyatidan qochganligi uchun xohlagan gapini gapirib yuribdi bular. Lekin shu holatlarda ba'zi munosabatlarga men jonli muloqot chiqib gapira olganim yo'q. Bu birodarimiz Miraziz Ahmedov bilan va u kishi atrofidagi yaxshi birodarlar bilan borib salom alik qilgan kunimizda asl basharalar ochildi. Ya'ni asl kim shaxsiy munosabatlaridan din yasab olganligini isbotladi. Shaxsiy munosabatlari, ya'ni o'zlarining shaxsiy tushunchalarini din deb, dindan o'zlarining shaxsiy tushunchalari yo'lida foydalanib yurganlarini isbotlashdi. Eng birinchi chiqib Mirrahmat isbotladi. U din uchun birinchi planda masligini aytdi. Dod dedi, yig'ladi. 2 yildan beri qilgan xizmatim puchga chiqdi. Orqamdan pichoq urdinglar. Men shok holatiga tushdim. Biz mana shunaqa, shunaqangi qobiliyatli odammizki, shotda turib seni shokka tushirib qo'yamiz, ya'ni. Islomga, dinga, shariatga darding, g'aming bo'lmagandan keyin shaxsiy tushunchangni islom deb o'rtaga tashlashlikka haqqing yo'q. Hech kimning haqqi yo'q. Biz o'sha jonli muloqotga munosabat sifatida yana aytib qo'yay. Biz bir-birimizni ko'rmasdan orqadan turib, kimningdir gapi bilan bir-birimizni ayblab yurishlik oqibati yaxshi emasligini tushunib yetganligimiz uchun kelinglar yuzma-yuz gaplashaylik dedik va o'sha kuni yuzma-yuz gaplashdik. Borib gaplashgan paytimizda hech kim meni to'rga o'tkazib qo'ygani yo'q borganimda. Kimdir to'rga o'tkazib qo'yib, hammang quloq solyapsan deyapti. Mavzuni ichkaridagi mavzu nima bo'lganligini hali surishtirmasdan turib, musulmonlar uchun foydali bo'ldimi, foydasiz bo'ldimi, buni hali natijasini ko'rmasdan turib jazavaga tushyapti Mirrahmat. E'tibor beryapsizlarmi? Mirrahmatning dindan manfaatlanish uchun asosi bor xolos. Dindan, shariatdan foydalanib olsa bo'ldi. Asli maqsad boshqa. Maqsad o'sha yurgan joyida kimlargadir yoqish uchun O'zbekistonni qoralashga bahona topsa bo'ldi. O'zbekiston ichida
bilib bilmasdan shu tanqid qilyapman deb qoralab yurganlarni o'ziga xuddi quldek munosabat qilyapti. Sizlar meni odamidinglarda abrorga sotilib ketdinglar deyapti. Tushunchani qarangda. Vaholanki biz o'sha kuni ko'rishgan paytimizda meni hech kim to'rga o'tkazgani yo'q, balki eng poygakka o'tkazishdi. Haqni gapirgan to'rda bo'ladi degan maqol bor. Men o'tdi o'sha joyda birinchi borgan zahotim aytdim. Biz shaxsiy tushunchalarga ergashmaymiz. Meni shaxsiy tushunchalarimni hammasini otvoringlar, devorga uringlar. Hozir gaplashadigan gapimiz oyati karimaga, hadisi sharifga, ijmoi ummatning fahmiga tushsa ergashamizmi dedim. O'ttagilar hammasi labbay deyishdi, ergashamiz deyishdi. Har bir gapim uchun oyatdan, har bir fikrim uchun hadis sharifdan, ijmoi ummatdan kamida bitta-bittadan dalil keltirdim. Ba'zi o'rinlarda 2-3tadan dalil keltirdim. O'ttagilar qanoat hosil qildi. Ya'ni mening shaxsiy fikrim emas. Birlashish, ya'ni islom ummatining manfaati uchun birgalikda harakat qilish fikri o'sha joyda o'tirgan samimiy, xolis birodarlarning barchasining fikrida bor ekanligini isbotlashdi ular. Ular dindan qandaydir manfaat foydalanib yurish uchun ko'chaga chiqqan odamlar basligini isbotlashdi. Oyatni oldida taslim bo'lishdi, hadisi sharifni oldida labbay deyishdi, ijmoi ummatga ergashamiz deyishdi. Va qandaydir bu gapni hali xulosasini eshitmasdan turib chiqib olib jazavaga tushayotgan odamlar, ular aslida dindan shaxsiy manfaatlari uchun foydalanmoqchi bo'layotganlarini isbotlashdi. 200li odamlar ular. Bizga nisbatan shaxsan men musulmonman, alhamdulillahi robbil alamin. Musulmonman. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik beraman. Muhammad alayhi salatu vasallam oxirgi payg'ambar, butun ummatning rasuli ekanligiga iymon keltirganman. Ahli sunna val jamoaga taqlidi emas, tasdiqiy ergashadigan, ilmiy asosda ongli ravishda isbotlab qo'ya oladigan mavqifdaman. Shaxsiy tushunchalarimda emas, ilmiy asosni gapiryapman. Menga qarshi bo'lishligi uchun besunnatni ham do'st tutayotganlar, menga qarshi bo'lishligi uchun umuman xudoni inkor qiladigan, menga qarshi bo'lish uchun umuman fisq ish bilan shug'ullanib, musulmonlarni ustidan karikatura qilib chizib yuradigan Rustam Karimga o'xshagan fosiqlarni ham do'st tutadigan mirrahmatlar, mirrahmatlar aslida din furush ekanligini isbotlashdi. Ha. Din yashaladigan, biz dinni yashaydigan insonlarmiz. Undan foydalanmaymiz. Din bizga nimani buyursa shunga itoat qilamiz. Biz o'sha kuni 20 ga yaqin, 25 ga yaqin yaxshi musulmon birodarlar, millatni umurtqa pog'onasi bo'lgan, ya'ni kuchi quvvati bo'lgan yoshdagi, ya'ni aktiv, har sohada aktiv bo'la oladigan yosh birodarlar bilan ko'rishib gaplashdik. Nima bo'ldi? Manfaat bo'ldimi? Manfaat bo'ldi, juda katta manfaat bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo ikki toifa bir-biri bilan urushib qolsa, fa aslihu baynahuma degan. Ularning oralarini isloh qilib qo'yinglar degan. Musulmonlar bir-biri bilan tortishishi mumkin, urushishi mumkin, lekin isloh Allohning buyrug'i. As-sulhu khayr degan Qur'oni Karimda. Sulh eng yaxshisi degan. Janjal to'polonini bir chekkaga yig'ishtirib, sulh bo'lsa, sulh musulmonlar uchun eng katta yutuq hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Badr g'azotida, Uhud g'azotida va boshqa bir qancha g'azotlarda qo'lga kiritgan g'alaba yoki mag'lubiyatlari haqida Alloh subhanahu va taolo inna fatahna laka fathan mubina demagan. Hudaybiya g'azotida mushriklar bilan bo'ldi urushmasdan har kim o'zining ishi bilan shug'ullansin. Sizlar o'zingizlarni diningizlarga, biz o'zimizni dinimizga insonlarni da'vat qilaylik degan kelishuvga imzo chekkanlarida Alloh subhanahu va taolo inna fatahna laka fathan mubina degan. Albatta biz sizga ochiq oydin
fath berdik, yutuq berdik, nusrat berdik degan. Nimaga bu kelishuvdan jazavaga tushyapti? Masalan, Mirrahmat nima uchun bu kelishuvdan kechalar bilan uxlamasdan shokka tushib yig'lab chiqyapti? Nima uchun? Chunki uning asosiy manfaati ixtilofdan. Ixtilof bo'lsagina Mirrahmat maydonda bor. Ixtilof bo'lmasa Mirrahmatlarning shar'iy bir maqomi yo'qki, ilmi yo'qki, musulmonlarga manfaat beradigan bir qobiliyati yo'qki. U qachon bu qobiliyatlari bilan maydonda ko'rinib turadi? Ixtilof bo'lganda. Bularni tushundi birodarlarimiz, hamma tushundi. Men o'sha joyda ular men haqimdagi aytib yurgan orqavorotdan, uchun Mirrahmatlar tarqatib yurgan bo'xton gaplar uchun ular uzr so'rashdi. Men qabul qildim va o'zim ham o'sha bir kun oldin Mirazizga nisbatan ozgina tushunmovchilik sifatida og'ir gaplarni gapirib qo'ydim. Oldimizda Komiljon degan birodarimizga nisbatan ba'zan noto'g'ri ishlarni qildim. Endi shunga o'xshagan o'shatdagi odamlardan uzr so'radim. Bu uzr so'rashlik, men uzr so'ragani bordim. Hamma aytmanda kechiringlar, meni degan bir tomonlama fikriga borib qolishlikka sabab qidirishdi. O'sha Mirrahmatlar. Aslida unday emas. Biz kelishuv asosida endigi bo'ladigan mavzularida ko'rishib gaplashamiz. Men haqimda nima gap eshitgan, nima fikrda bo'lgan odam ochiqman dedim. Telefonim joyim, uyim, meni topadigan odam topa oladi. Kesin gaplashamiz, yuzmayiz. Hech kimdan qochmayman. Xohlasa boraman xohlagan joyiga dedim. Chetda yurgan birodarlarimiz, o'sha Mirrahmatga o'xshaganlarga aldanib yurgan bechora birodarlarimiz, ko'zingizni ochinglar. Ular sizlardan foydalanib, xohlagan paytida o'zining standartiga tushmaganda sizlarni chaynab-chaynab tupurib ketadigan odamlar ular. Biz haqimizda shubhada, gumonda yurgan odamlarga roziman. Qozog'istonga kelsa Qozog'istonga, Qirg'izistonga kelsa Qirg'izistonga chiqaman. Xohlagan joyga imkoniyatim bor joyga boraman, chiqaraman, gaplashamiz. Yuzma-yuz gaplashing, ko'rasiz, kim shariatga ergashyapti-yu, kim shaxsiy fikriga. Fazliddin Parpiyev, Hafizahulloh birodarimiz to'g'risida ikkita suhbat qildim. Shu avval. Ikkalasida ham aytgan gaplarimning siyosiy tahlilini taxmin bilan gapirdim. Afsuslar bo'lsinki, taxmin ro'yobga chiqyapti. Fazliddin Parpiyevga jinoiy ta'qib yo'q. Jinoiy ta'qib yo'q joydan shubha bilan, gumon bilan O'zbekiston meni jinoyatchi sifatida ertaga qamashi mumkin degan gapni bu ommalashtirishga harakat qilyapti. Demak, uning din to'g'risida gapirgan, haqiqat deb gapirgan gaplarining ostida siyosiy maqsad bo'lgan. Yo'q degan odam kelsin, gaplashamiz shu mavzu to'g'risida. Fazliddin o'zi bilan ham gaplashaman xohlasa. Siyosiy boshpana so'ramoqchi BMTdan. Nima asosda? Siyosiy qochqin degan boshpana so'ramoqchi. Nima asosda? Kim quvyapti? Fazliddin Parpiyevni kim jinoiy ta'qibga olyapti? Siyosiy boshpana, siyosiy boshpana so'rashligi uchun gapirgan gaplarni. Haq gapirgan, haqni ro'mol to'g'risida erkinlik bo'lish kerak, soqol to'g'risida erkinlik bo'lish kerak, gap yo'q, buni hamma gapiryapti. Hamma musulmonning orzusi, inshaalloh bunga ham yetib kelamiz. Lekin undan ko'zlangan maqsad siyosiy boshpana olish bo'lgan. Bo'lib chiqyapti. Chiqib ketayotgan kuni, chiqib ketgan kunida aytdim men. Endi sizga dedim, ozodlik, Amerika ovozi, BBC xaridor bo'ladi dedim. Bu xaridor bo'lgan tashkilotlar musulmonlar uchun manfaatli tashkilotlar emas. Amerika ovozi musulmonlarning foydasini ko'zlaydi deb kim aytadi? Kim aytishi mumkin? O'zining maqsadiga to'g'ri kelib qolganligi uchun Mirrahmat aytishi mumkin. Qanaqasiga Amerika ovozi musulmonlarning manfaatlarini birinchi planga qo'yadi. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Luqmon Muhammad Siddiqov degan birodarimiz hamma gaplar og'zaki xalosku deyaptilar. Qaysi gapga ishora qilyaptilar? Agar bizni gapimizni og'zaki xalosku deyotgan bo'lsangiz, siz keling. Qani biz og'zaki ish qilyapmizmi-kin yoki amalda ham ishlarimizni ko'rsatyapmizmi, qilyapmizmi-kin?
biz kimgadir amal qilib ishimizni ko'rsatish uchun qilmayapmiz, lekin biz amalda qilayotgan ishlarimizni internetdan o'tirib baho berishga hech kimning haqqi yo'q. Fazliddin Parpiyev O'zbekistonni tamomila jinoiy to'dadan tashkil topgan davlat sifatida dunyoga jar solyapti. Dunyoga jar solyapti. Noto'g'ri-ku bu. O'zining oilasini dushmanga borib sotyapti. Jahongir Akbarov, meni shaxsiy muomalam yo'q, Fazliddinni tanimayman, ko'rish gaplashmaganman. Qilayotgan faoliyati O'zbekistonni qoralab, O'zbekistondagi musulmonlarni shubha ostiga qo'yib, O'zbekistondagi musulmonlarni davlat bilan o'rtasiga shubha soldirib, shu shubha asosida bu musulmonlarga zarar berishlik uchun qadam tashlayapti. Unaka buning saviyasi bu Fazliddin Parpiyev birodarimizning bu saviyasini endi muxolifat umid qilib turgan muxolifat ham menimcha joniga tegdi. Chunki bu darajada tor tushunchadik bo'lmaslik kerak musulmonlardan. Ikki xil standart. Sizlar imomlarimizni, musulmonlarimizni O'zbekistonda yashayotgan har bir narsani boshini kundaga qo'yib qo'yib ish qilayotgan musulmonlarimizni haqorat qilsanglar, o haqorat qilma desak biz tanqid qilyapmiz derkansizlar-da. Fazliddinga o'xshagan odamlarni qilayotgan ishini ilmiy asosdan noto'g'ri ekanligini isbotlab bersak, nimaga unga gapiryapsan deysizlarmi? Qani standart bo'ldi? Ikkinchi standart 200likligi emasmi bu? Oyat bormi bunga dalil desangiz, mana oyat keltirib beray. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi ada'u bih. ولو ردوه الى الله والى الرسول والى اولي الامر لعلمه الذين يستنبطونه منه ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا صدق الله العظيم. Luqmon birodarim, hozir sizga ustiga javobini aytaman savollaringizga. Oyat karimada Alloh taolo iza ja'ahum amrun deyapti. Bir ish musulmonlar uchun muhim bo'lgan, xavf yoki xotirjamlik ma'nosidagi bir muhim ish kelsa, ada'u bi tarqatadilar. Ya'ni bir ishni eshitib oq oshkor qilishlikka, men haqni gapiryapman deb tarqatishga urinishadi. Mana shuni Alloh taolo tanqid qilyapti. Unday qilmaslik kerak edi. Nima qilish kerak deyapti Alloh taolo? Wala radduhu ila rasul. Uni rasulga olib kelishlari kerak edi. Payg'ambarga keltirishlari keladi. Aw ila ulil amri minhum yoki ulil amr bo'lgan ish egalariga olib kelish kerak edi. Bu yerdagi ish egalaridan murod kim? Ulamolar. Chunki la'alimahul ladina yastanbitunahu minhu. Ishdan istinbot qilib ilm asosida musulmonlar uchun foydalimi yoki zararlimi buni o'lchab chamalab ko'ra oladigan ulamolarga buni olib kelish kerak edi ishni tarqatmasdan oldin. Oyatning davomida Alloh taolo aytayaptiki walaula fadlullohi alaykum, Allohning fazli bo'lmaganda edi. Allohning fazli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Allohning fazli payg'ambar alayhi salatu vasallamning merosxo'rlari Qur'oni Karim, sunnati nabaviyya, islom ummatining peshvolari hisoblanadi. Agar shular bo'lmaganda edi, lattaba'tumush shaytona illa qalila. Aksaringlar shaytonga ergashib ketgan bo'lardinglar. Shaytonni orqasidan ergashib ketgan bo'lardinglar deyapti Alloh taolo. Haqni gapiryapman deb qancha odam shaytonning orqasidan ergashib ketgan. Ayollarimiz ochiq-sochiq yursinmi degan gap yana noto'g'ri standart. Luqmon birodarim, masalan deylik, Fazliddin haqida gapirsak, noto'g'ri qilyapti bu desak, xuddi biz ayollar ochiq-sochin yuraversin degandek fikr shakllantirishyapti. Noto'g'ri bu. Ayollarimizni ro'molda yurishligi, erkaklarni soqol qo'yib yurishlikka bemalol bo'lishligi mavzusiga bizchalik xaris odam yo'q o'zi aslida.
biz ham buni tarafdorimiz, lekin bu ishga qo'l urgan amalda shu ishning davlat bilan musulmonlarimiz orasida yaxshi ma'noda, yaxshi saviyada yechim topishlikka urinayotgan odamlarni ishlarining ildiziga bolta urishga harakat qilyapti fazladan. Chopib tashlayapti, yo bu ishni deyapti, bunday hal qilmaymiz, janjal to'polon, ko'chaga chiqib aytib beraman, Amerika ovoziga intervyu berib yuboraman, BBC kelsa BBCga gapirib beraman, aytib beraman deyapti. Noto'g'ri bu, men qo'pol qilib aytganda xuddi shu ishni qilyapti. Oilaviy mojaroyimizni dushmanga aytib beryapti chiqib. Bu degani biz yuraversin bemalol degani emas u, Luqmon birodarim. Unaqa emas. O'shaning uchun standartlarni Qur'on oyati, hadisi shariflar ijmoiy ummatning mezoni bilan belgilab olishimiz kerak. Standartlar o'zimiz qo'ygan standart bo'lmasligi kerak. Har bitta gapingizga raddiya qilaman desangiz, xohlagan odam xohlagan kallariga gapni gapiraveradi. Bizni ulamolarimizni tanqid qilib, haqorat qilishga Hazrati Umarga qarshi gapirgan xotinni misol qilishdi. Bizni ulamolarimizga. Biz haqiqiy ma'noda o'zimizni musulmonlarimizni ilmiy asosda qilayotgan ba'zi ishlarining xatoligini aytsak, nimaga sen uni haqorat qilyapsan deyishibdi. Haqorat qilganimiz yo'qki, chaynayapsan deyapti, chaynaganimiz yo'qki, shaxsiy bo'lib gaplashib olinglar deyapti, shaxsiy gaplashib olgan joyimiz, muammoimiz yo'qki. Suhbat Ro'zi Muhammad, Fazliddin chiqib ketishdan oldin gaplashib olsanglar, maslahat bilan hal qilsanglar bo'lmasmidi? Juda maslahat qilinishdi-da, eng yaxshi ulamolarimiz borib u bilan gaplashdi Fazliddin. O'zini otalari ham ulamo odamlardan, ahli ilm odamlardan, butun boshli tumanning bosh imomi, otalarning gapiga kirgani yo'q. Nasihatni olgani yo'q. O'zining tushunchasini haqiqat deb qolgan hammalar sizlar botilsizlar deyapti. O'sha kuni Miraziz birodarimiz va boshqa birodarlar bilan ko'rishib gaplashganimizda 15-20 minut, 1 soat o'tib o'tmasdan chiqib meni dajjol deyapti. Dajjol deyapti. Fazliddin, men hali biror marta unga nisbatan haqorat gapini gapirmagan bo'lsam, shaxsi to'g'risida hech qanaqa yomon gap gapirmagan bo'lsam, chiqib olib meni dajjol deyapti. Siyosiy maqsadlariga zarba yedi u, ya'ni siyosiy maqsad ekanligini oshkor qilib qo'ydi. Biz dindan siyosiy maqsad yo'lida foydalanishligimiz noto'g'ri, xato, dinfurishlik shu. Siyosiy maqsadlarga dinni olat qilmaslik kerak. Biz dinimizni, musulmonlarimizni diniy saviyalarini oshirish ma'nosida juda katta ishlarimiz bor oldimizda. Juda ham ko'p ishlarimiz bor. Bu islom to'g'risida, musulmonlar tashvishi to'g'risida juda qiladigan ishlarimiz ko'p. Haqni gapiryapman degan da'vo bilan ko'chaga chiqib olib, islom dushmanlaridan madad so'rashlik shar'iy nuqtai nazardan joiz emas. Shariat nuqtai nazardan joiz emas. Endi hijrat ma'nosi. O'zbekistondan hijrat qildi, hijrat muborak bo'lsin. Hijrat agar ular payg'ambar alayhi salatu vasallam Makka-i Mukarramadan Madina-i Munawvaraga hijrat qilganlari istilohdagi hijratni iste'mol qilishayotgan bo'lsa, noto'g'ri. Unaqa hijrat yo'q. Fazliddinni qilgan bu ishda unaqa hijrat ma'nosi yo'q. Fazliddinga unaqangi o'lim xatari yoki ibodatiga to'sqinlik xatari yo'q. Uyma-uy yurib bitta-bittadan ayollarning ro'molini yechiryapti degan gap yolg'on. Kimdir bu ishni qaysidir mahallada qilayotgan bo'lsa, qonunga xilof ish qilyapti. Bu bitta qonunga xilof ish qilgan odamni misol qilib, butun boshli mamlakatini, butun boshli oilasini dushmanga borib sotishligi, yomonlashi, haqorat qilishligi naqadar ish bu? Qanaqa musulmonchilikda qaysi asosga to'g'ri keladi?
o'zlarini muslih deyapti. Men muslih bo'lganligim uchun menga tazyiq bo'ldi deyapti. Nimani isloh qildi bu? Fazliddin nimani isloh qildi? O'zbekiston musulmonlar idorasi ishonib topshirgan, buning ilmiga o'qigan faoliyatiga suyanib, mehrobni bunga omonat qilib topshirgan joyga chiqib gapirdi. Butun boshli diniy idorani nomidan gapirardi. O'zining nomidan deb gapirdi, to'g'ri. Lekin uni gapirayotgan gaplarini agar biz o'sha tartibda gapirsak, bizni tog'utga xizmat qilyapti, demokratiya kufur degan o'sha beyuzlar uni ma'qullashyapti. Nima uchun u kerak u? U shunaqangi isyon ma'nosiga chiqqanligi uchun, gapirayotgan gapidan xohlagancha foydalanish imkoniyati borligi uchun undan foydalanishyapti. Lekin aniqki kun kelib bu odamni otvorishadi. Bu odam unaqangi ular uchun ham kerak emas odam. Hozir ba'zi o'rinlarda manfaatli deb o'ylab turgandir. Turli xil taxminlarim bor meni, siyosiy ma'noda ham. Xuddi bir asal tashab, asalni atrofiga boshqalarni yig'ish uchun harakat qilinayotgan ishga o'xshayapti. Aldanmaslik kerak. Islomga, dinga, shariatga xizmati bor odam o'zining faoliyat doirasini avvalo belgilab olish kerak. O'sha faoliyatni qilish kerak. Undan ortig'iga harakat qilsa islomga zarar beradi. Musulmonlarga zarar beradi. Chifta standart, ikki xil standartlik to'g'risida shuni aytmoqchi edik. Ya'ni endi inshaalloh sekin-sekin suhbatlarimiz davom ettiramiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu haqlarida mavzularimiz bor edi. Bu mavzularni inshaalloh davom ettiramiz. Hijratga kelganmiz. U mavzuda hijratning ta'riflari, u haqida inshaalloh yana gaplashamiz. Savollar bo'lsa, bir savollarga qarab qo'ysak, shomga yaqin bo'lib qoldi bizda. Yana shu xulosaning oxirida bir gap aytib qo'yay. Yana o'sha biz musulmon birodarlarimiz bilan ko'rishib, isloh mavzusini hal qilib, o'zimiz o'zaro bugunga qadar yaxshi, salom alik mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda ham bir xil raviyada yaxshi, har kim o'zini ishini qilib turibdi, o'shani manfaati shu. O'sha ma'noda biz to'g'rimizda, shaxsan mana men haqimda, Mubashshir domla haqida, boshqa ulamolarimiz haqida, biz talabalarimiz kimning shubhasi bo'lsa, orqadan turib unaqa tuhmatlarni tarqatib, gapimizni kesib, yarmini u yoqqa, yarmini bu yoqqa qo'yib turib, montaj qilib yurganlarning gapiga ishonmasdan kelinglar, ko'rishib gaplashaylik. Xato bo'lsa tan olamiz. Biz xatoni oxirigacha boradigan odam emasmiz. Atrofimizda ba'zi bizga o'zini do'st ko'rsatib turgan odamlarni ham orqamizdan nima ish qilib yurganlarini bilamiz. Kelinglar, ko'rishib gaplashaylik. Gaplashaylik. Xatoimiz bo'lsa bo'ynimizga qo'yib beringlar, o'rtaga mezon qo'yaylik. Ya'ni har kim o'zini kallasida gapi gapiravermasin, biz shaxsiy tushunchalarga hurmat qilamiz, lekin qabul qilmaymiz shaxsiy tushunchalarni. Shaxsiy tushunchalar Qur'on manhajiga, sunnati nabaviyaga, ahli sunna val jamoaning aqida, fiqh tushunchalariga to'g'ri kelsa, ergashaylik hammamiz shunga. O'sha Mir Rahmatni, uni hozirgi kunda haqorat postini tarqatib, ustozimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni haqorat qilayotgan bu Muhammad Solih Obutov degani bor. Mana shularni chaqirganman. Qani, kellaring bahsga. Qochib ketgan bahs qilish olmasdan. Qochib yo'q bo'lib ketishgan. Mir Rahmat necha marta qochgan? Ya'ni qochishligini bilaman, ularda ilmiy saviya yo'q. Oldingizga mezon qo'yib qo'ysangiz bo'ldi. Kurka tovuq bo'lib qoladi. Indamasdan katakga kirib tuxumlashi boshlaydi bular. Men aniq bilaman shuni. Shuning uchun bular orqadan turib olib yoki uzoqdan turib olib baqir chaqir qilib mavzuni loyqalatib, hali unga, hali bunga sizni gapingizni yarmini kesib, teskari qilib, mana bu mashnaqa deb tarqatishga harakat qilaveradi. Kelinglar, Mir Rahmat, senga ham eshigim ochiq. Kel, qayoqqa desang, shu atrofga kel, boraman.
ilmiy bahs qila olasanmi? Qilayotgan ishingni botil ekanligini Qur'on oyati bilan, hadisi sharif bilan, ijmoiy ummat bilan isbotlab beraman. Obutovga ham shu chaqiriq. Chiqsin radioga deyapti. Men chiqaman deganman, yo'q degan, qochib ketgan. Yana shu gap gap. Musulmon birodarlarimiz, chetda yurgan ayniqsa, birodarlarimiz, sizlar mazlum ekaninglarga biz aybdor emasmiz. Mazlum ekaninglarga biz duo qilamiz. Alloh taolo yordam bersin, mazlumning yonida bo'lsin, bo'ladi Alloh taolo. Buni biz albatta e'tirof qilamiz. Mazlum tarafmiz. Lekin bizni ham o'zingizlarga o'xshagan mazlum bo'lishlikka yoki sizlar mazlum ekaninglar bilan xohlagan gapinglar to'g'ri bo'lishligiga da'voinglar xato. Qanaqa to'g'ri bo'lishi mumkin xohlagan gapinglar? Anjonda yurgan, anjonlik Shvetsiyada yurgan, Shvetsiyadami Finlandiyada yurgan bola bor. Kim ota? Akmal degan bola. O'zining havoyi nafsini xudo qilib olgan. Bu yo'lda nomahram bo'lgan, fosiqa bo'lgan xotinlarni etagini ko'tarib yuribdi. Smirna desa mitingga chiqyapti. Erkakman deyapti shular ham. Lekin shar'iy nuqtai nazardan Qur'oni Karim, hadisi sharif, ijmoiy ummatni o'rtaga qo'yib gaplashasanmi desangiz kelmaydi hech qachon. Nimaga? Bunaqa qobiliyati yo'q, bunaqa ilmi yo'q bularni. Bular har doim kimgadir sotilishlikka loyiq bo'lgan pastkashlar. Xohlagan paytda sotiladi. Bir kishini izohlarda oxiri portlab yozib olgan gapini jo'natishdi menga screenshot qilib. Otabek akajon degan yozib olgan bitta profil bor. To'xtamay haqorat qilib bizni so'kavurardi. O'zi dod deb yig'lab gapiribdi. Nima debdi? Men yashayotgan chet elda, qaysi davlatlik esimda yo'q. Yashayotgan joyimga la'nat bo'lsin. Ikkita o'g'limni, uchta farzandini xullas xotini olib qo'ygan. Xotin olib qo'ygan, bu endi xotinidagi bolasini ko'rishga ham imkoniyati yo'q. Shunaqangi to'pikka kirib qo'ygan. Davlat shunaqa. Chet elda davlatda Shvetsiyada mana Shvetsiyada yurgan o'sha Dilobar deganlari sakrayveradi. Agar bolasiga bolasi aytsaki, "Yo men gay bo'laman" desa, "Sen gay bo'lmaysan" deb ursa, balani olib qo'yishadi. Qamaydi, menga shtraf soladi. Shvetsiyada yurgan Mirrahmat, Amerikada yurgan sen Mirrahmat, bolang mabodo gay bo'lib ketadigan bo'lsa, asrab qola olmaysan Amerikada san. Qana qilib asrab qolasan? Inson huquqlari degan tashkilot chiqib, seni o'zingni o'tkazib qo'yadi o'tiradigan joyingga. Nimaga sizlar shu darajadagi yomon vaziyatda turganingizni bilib turib, bizni shunaqa bo'lishimizni xohlayapsizlar? Nima uchun? Otabek akajon degan profildagi bola, nima uchun? O'zingni problemang, muammoing ma'lum ekan, ya'ni farzandlaring problemada. Ertaga farzanding men xudo yo'q deyman desa, sen qaytara olmaysan uni. Biz problema muammolarni ichida yursak ham, lekin farzandlarimizni islomiy tarbiyada, o'zbekona milliy diniy qadriyatlar asosida tarbiya qilayotganligimizni ko'ra olmayapsizlarmi yoki? Maqsadinglar shu, bu Amerika ovozi, Ozodlik, BBC'larning maqsadi shu. Bu narsalarni shakllantirib, bizni ham ichimizga olib kirishga harakat qilishayotgan odamlar. Shunaqa tashkilotlar. O'shalardan ya'ni yordam umid qilayotgan Fazliddinga o'sha boshida ham aytgandim, achindim men. Bechora qilgan, o'qigan ilmini qaqqa sarflab yuribdi. Kimlarga yalinib yuribdi bechora, kimlarga? 5000 ga 10000 ga yaqin qavmi bor masjidda dinni yetkazishi mumkin bo'lgan. Din faqat ro'mol va soqoldan iborat emas-ku. Bizda xalqimiz faqat ro'mol va soqol qoldi xolos, qolgani hamma amalni qilib bo'ldik degan xalq emas-ki. Qancha o'rgatadigan ilmiy ilmlar bor, qancha islom tushunchalari bor, masjiddan turib buni o'rgatardi. Nima uchun buni tashab ketib olib, o'zining siyosiy boshpana olaman degan siyosiy qarashlariga nima uchun dindan foydalanyapti? Buni biz birodarlar bilishimiz kerak. Endi xulosa sifatida aytayin. Aniq bu gaplarimizni o'sha haligi toifalar baribir qabul qilmaydi, chunki ularning standartiga biz tushmaymiz. Chunki bizning standartimiz xiyonat ustiga qurilmagan.
Qur'oni Karim, hadisi sharif, oyati karima ijmoiy ummatga ergashamiz biz. Xatoyimizni isbotlasin ilmiy asosda, xatoyimizdan uzr so'raymiz. Hammani xohlasangiz ommani oldiga chiqib uzr so'rayman. Ilmiy asosda kelib isbotlasin. O'tirishsin oldimizda mana kitobni qo'yaylik, gaplashaylik. Kitobi sunnat asosida gaplashaylik. Xatoyimizni bo'yniga qo'yishsin. Ular buni tan olmaydi, chunki kitobi sunnatdan ularning manbasi yo'q, bilmaydi. Ular siyosiy o'yinchoqlar, qo'g'irchoqlar, surnaylar. Lekin bu gaplarni gapirib, bunaqa jon kuydirishimizdan o'zimizni birodarlarimizni tasdiqlab ogohlantirib qo'yish. Alhamdulillahi robbil alamin juda ko'pchilik tushunib yetdi. Fazliddinni ham qanaqa saviyadagi, nima uchun, nima maqsadda bu ishlarni qilayotganini 80-90% odam tushunib yetdi. Mirrahmatni bu dindan faqat o'zining foydasi uchun foydalanadigan bir din furush ekanligini ham ko'pchilik tushunib yetdi. Ular dindan qo'ygan soqolidan faqat odamlarni O'zbekistonga nisbatan negativ fikrga keltirish uchun foydalanar ekan. 2 yildan men qilgan mehnatim barbod bo'ldi deyapti. Bu yerdagi musulmon birodarlar bilan ko'rishib salom alik qilganimizga. Shundan bilavering ularning qanaqangi tushunchadagi odamligini. Va biz o'zimizning atrofimizdagi musulmon birodarlarimizga buni ogohlantirishlik majburiyatini his qildim. Ya'ni bu to'g'ri gap. Bu Mubashshir domlamizning oxirga yozgan maqolasi juda katta ilmiy maqola. Ilmiy saviyasi bor odam siyosiy ma'noda ham, shar'iy nuqtai nazardan ham o'sha maqolada juda katta asoslarga guvoh bo'ladi. Buni chetda yurgan musulmon birodarlarimiz ham yaxshilab qayta o'qing. Fikringizdan, qalbingizdan shaxsiy mutaassiblik tushunchasini olib tashab o'qing va o'sha maqoladagi fikrlar ma'nosida ilmiy asosda xato topsangiz, keling gaplashaylik. Xato bo'lsa qabul qilaylik. Ergashaylik, sizga ergashamiz. Agar haqiqatda bizni Qur'on va sunnat asosida ergashtiraman desangiz, ergashaylik. Qanoat hosil qildiring bizni. Bizni Kitobullohga, sunnati Rasulullohga ergashtiring. Bizni shaxsiy tushunchalaringiz qiziqtirmaydi. Hurmat qilamiz, shaxsiy tushunchangiz bor. To'g'ri. Siz nima deyishga haqqingiz bor? Dunyo shunaqa hozir. Xudoni yo'q deganlar yashayapti. Biz xudoni yo'q degan odamni ham u fikri borligiga meni fikrimga o'tishga majbursan demaymiz. Maymunman degan odamni sen maymun siningcha maymun deyishga haqqing bor deymiz, lekin Qur'on va sunnat asosida biz Qur'on va sunnatga ergashishimiz kerak bo'lgan o'rinda shaxsiy tushunchalarga ergashmaymiz. Yana ochiq maydon, kelinglar gaplashaylik. Meni aybim bo'lsa, mana kimga nisbatan noto'g'ri, nohaq zulm qilgan bo'lsam, nohaq haqorat qilgan bo'lsam, nohaq hech narsadan hech narsa yo'q gap gapirgan bo'lsam, hammadan ommaning oldida chin ko'ngildan samimiy uzr so'rayman. Yo, uzrni qabul qilmayman deganlar kelsin. Va menga nisbatan tuhmat uyushtirayotganlar, menga nisbatan noto'g'ri har xil asossiz narsalarni ayb qilib qo'yayotganlardan haqqimni halol qilmayman, kelin menga isbotlashsin. Isbotlay olishmasa, buni dunyoda ham oxiratda ham hisobini Alloh subhanahu va taolo so'raydi. Bundan ochiq nima kerak yana? Nima kerak? Qaysi tupikdan qanaqa qilib chiqasizlar endi? Mir rahmat qanaqa qilib chiqasizlar? Sizlarni tupikda ekaninglarni men ancha oldin bilardim, mana hozir hamma bildi. Tupikdagi odamsizlar. 1 soat 35 minut gapiryapsan, bitta mavzuni ikkinchisiga ulolmayapsan. Xudo uchun yaxshi ko'rish kerak deyapsan-da, uning asoslarini aytib bera olmayapsan. Zolimni Alloh ko'rib turibdi deyapsan-da, o'zingning zolimligini bilmayapsan. Eng katta zolimsan sen hozir. Musulmonlarning orasida ixtilofni, janjalni, to'polonni harakatida yurgan odamsan. Gap biroz uzaydi, o'zi sal yengilroq suhbat qilmoqchi edim. 45 minut bo'pti. Ekranimiz ozgina nuqta-nuqta bo'lib qoldi. Mayli, endi yana suhbatlarimiz davom ettiramiz. Yana qaytib aytaman, O'zbekistonda bo'lsin. Troll profillar. Bularning maqsadli profillar ekanligini esdan chiqarmanglar. Ular islomga, musulmonlarga foydali profillar emas. Ularning e'tibori yo'q. Kim bo'lishdan qat'i nazar, u Abdulhamid Fotih bo'ladimi, Abdurahim Shoshiy bo'ladimi, yoki
Abu Palonchi Ummu Pistonchilar mı? Bularının bir ortasını İslam'a asaslı gapirishga hakkı yok. Çünkü kimliği anıqmaz. Munkar adamlar. Munkar. Mechul adamlar. Mechuldan hadis alınmaydı. Rivayet alınmaydı. İslam asasları alınmaydı. Bular taşaladigan adamlar. Bundan taşqari açık profiller kelsin. Körüşeylik, gaplaşeylik. Biz kanuni devlette yaşayabımız. Kanuni, medeni surette gaplaşeylik. Demek aybimiz bolsa aytsin. Hatayımız bolsa keçirim soraylik, toğrulaylik. Lekin bizge kiliyetken tuhmetlerige ispat talep kiliyetmem ben. Kesin ispat talep kiliyetmiz. Ailevi bulup Facebook'a kırvagen aileler var rahim turduğunu. Ailesi bilen kırvalıp fıskı fasad fahş geplerini yazı oturadı. Anasını aldı da avrat geplerini yazı oturadı. Rahim turdular. Şularını adam deyip şulardan Müslümanlarige karşı faydalanıyetken adamların ne deyiş mümkün? Akasiyen profesyonu içinde ukasiyen onasiyem şüttü. Ailevi fitneçiler. Uyalmaydı ki. İn avrat geplarını yazadı. Onasiyem okuydu şüttü. Başka bunlarını kıladığın işi yok. Din, şeriat noktayı nazardan iki de ayet okuverdiyseniz okuyamaydı. Şunun için manişin hastalardan ihtiyat buluşumuz gerek. Allah subhanahu wa ta'ala barçalarımızını dinde halis, samimi buluşumuzga özü nasip kılsın. İki dünya saadetige barçalarımızını eriştirsin. İnşallah ilmi sohbetlerimizini hem devam ettiremiz. Dilnur meselesi hem hal buldu. İnşallah o meselede hakaret kılgelliği için ben urtlaşadım onu. Urgelliğim için özür soradım. Özürü kabul kıldı. İşimiz toxtadı. Hakareti üçün uyan özür soradı. Şu bilen iş yapıldı. Lekin fikri manada onun sünnetini inkar kılışı, din, şer'i nuqtayı nazardan gapirlarını ilmi asosga ega emasligini her qanday vaziyatda ispatlayıp koya alaman. Özüge emin ettim. Küçün yetmeydi. Sen o ilim okumagan sen. Ahvalin, turuşin malum. Sen ilimsiz halde fakat publiki üçün mavzular kılıyapsan. Kim midir tercihmesini taşat buna ki işler bakılı yapsan. O senden faydalanırken Kemal'ın yoldaşı okuşurken hayiller var. Uşalarının içkarıdaki ekken uruğu sen degen manada onge ben ettim. Bahs kıla degen bulsak her kandayı payetke tayyarım ben. Hohlegen ilmi asastaki adamini apkegin. Oturup yapleşemiz. Ben cevap veremem küçün yetmeydi ilmi asasta. Küçün yetmeyliği üçün hakaratki utkanıdı ular. Beni hakaret kıldı deyip tarikatıştı bazı orullarda. Yolgun geplerdi köpü. Bu Mirrahmat bilen bugün Liçke'deki yozularını kesip alıp bu Dilnur'da hakaret kıldı deyip tarikatıştı. Yolgunçiler, kezzap adamlar bu provokasyonu oyuna gelirler. Orkada turli hıl buna ki oyunlarda paylaşıp durgan adamlar. Hemmesi barmağını çişlep kaldı. Bettar bunları. Allah subhanahu wa ta'ala meşnaka nusrat ada kıladı Müslümanları. Samimi halis bulsa inşallah Allah'ın nusratı her daim aldığımızda böyledi. Ben ilmi, medeni, sohbetke, bahske her daim tayyar ben. Beni tapmakçı bugün adam tapalıydı. Hoş geldin ben. Bahsını makçı bulsa, hatayımı yüzümge kilip aitse tayyar ben. Profil açıvarıp arkadan kel almaydı, kör almaydı. Amerika'ya kaçıvalıp, Şivetsiye'de oturuvalıp sakraşlığının faydası yok. Keliler, hakiki manada beni ergeştirinler, ergeşey. Allah Ta'ala barçalarımızın hakka ergeşlikte özü yordamcı bulsun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve natubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Saval cevaplar gene ahtamadı, şan bu kaldı. Allah nasip kısa saval cevaplar doğrusu da hem inşallah yere sohbetler edeceğimiz. Barcha birodarlarimni Alloh uchun yaxshi ko'rib qolaman. Duoda bir-birimizni eslab turaylik. Assalomu alaykum va rahmatulloh.